Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz. Bugun kun hammalaringga xayrli va barakatli bo'lsin deb bugungi ishimizni boshladik. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Kamina bozori, mol bozoridamiz, akalar. Mana shu molimiz sotilyapti. 10 ta suti bor deyishyapti, bolasi onajin ekan. Hozir o'zlaridan nima qilib, egalaridan so'rab olamiz. Assalomu alaykum. Tishlar bunaqa yemaydi, aka. Ha, ana. Yeb tishlarga javob deyapti. Dastlabki xizmatlarimiz bor deyishyapti. Xudo xohlasa. Telefon nomerini aytaverasiz, aka. Telefon nomerini aytaverasiz. 90lik 583 30 31 telefon qilib mana so'raverasizlar. Доставка miz bor deyaptilar. Yeb tishlari joyiga ekan. On to'ni ham chiroyli ekan, akalar. Zo'r. Degan holatda sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Tinch bo'linglar.